Qiyomatda Rasululloh kelsalar, sen meni sunnatimdan uyalgan eding, sen meni sunnatimdan yuz o'girgan eding deb indamay qaytib ketib orsalar, sahobalar bilan birga jannatga kirib ketsalar, biz qolib ketsak nima qilamiz? Rasululloh nima qilamiz? Rasululloh jannatga sahobalar bilan, Abu Bakrlar bilan kirib ketsalar, biz qolib ketsak qiyomat kuni. Qanaqa holat, nima tadidi biz uchun? Biz dunyoda shuncha Rasulullohsiz yashadik, ko'rmadik. Yuzlarini ham ko'rmadik. Qo'llarini o'polmadik. Rasulullohni bag'rimizga bosolmadik sahobalarda. Endi jannatda ham ayrilib qolsak-chi? Jannatda Rasululloh sahobalar yig'lashdida, ey Allohning Rasuli, biz siz nima qilamiz qiyomat kunida? Bu dunyoda sizga o'rganib qo'yamiz, sizni forlaringizga o'rganib qo'yamiz, siz nima qilamiz deyishdi. Rasululloh aytdilarki, innal mar'a yuhsharu ma'a man ahabba. Albatta insonlar yaxshi ko'rganlari bilan birga bo'ladi dedilar. Biz Rasulullohni yaxshi ko'ramizmi? Rasululloh bilan birga bo'la olar ekanmiz. Rasululloh bizni ummatim dermikinlar, ha? Loyiqmikanmiz Rasulullohning ummatlari bo'lishga, safdan joy olishga? O'shancha sahobalar, o'shancha taqvodor zotlar o'tishdi, o'shancha ulamolar o'tishdi, tobiin, tobiinlar o'tishdi. Juda ko'p insonlar o'tishdi, taqvodor insonlar. Biz ham arzirmikanmiz o'sha qolibga tushib turib Rasululloh bilan birga jannatga kirib olishga? Alloh taolo barchamizga nasib qilsin Rasululloh bilan birga bo'lishni.